Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan ITOne Uz. Bugun biz sizlar bilan Informatika 8-sinf darslar to'plamidagi 9-darsi bilan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu Excelda ma'lumotlarni tartiblash va saralash. Bundan oldin yaxshilab dars o'tayotgan edim. Afsuski, nachatni bosmagan ekanman, yana boshqatdan olishga majbur bo'ldim. Demak, darsimizni boshlaymiz. Mana bu yerdagi filtrlashni olib tashlaymiz. Olib tashladim filtrni. Demak, o'zini kichikroq qilaman. Endi qaranglar, mana bu yerda Hakimov Ctrl+C Enter. Mana bu yerda pravila bor ekan, o'chirib tashlayman birinchi. Mana bu ya'ni hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, agarda sizlarda ism familiyalar ro'yxati bo'lsa va agarda ism familiyalar bir-biri bilan bir xil bo'ladigan bo'lsa, uni tekshirish uchun nima qilasizlar? Belgilaymiz birinchi. Mana bu yerga o'tasizlar. Mana bundan eng pastdagi повторяющий значениеga bosasizlar. Demak, rangi qanaqa ko'rinishda bo'lsin, tanlaysizlar. Krasniy xop, farqi yo'q. Mana bunaqa ko'rinishda bo'lsin. Mana krasniy qilib qo'ydim. Tushunaliga, buni izment qilaylik, chunki bu yaxshi ko'rinmadi. O'zini joyida tursin. Qani. Pravilani o'chirish kerak shekilli menimcha. Ular tushunaliga, xuddi shu yerdan filtrlashni, ya'ni ikkita qizil bir xil bo'lsa, bu yerda aytishingiz mumkin, Hakim vaziz ikkita ekan. Demak, bittasini chiqarib tashlash kerak. Tushunaliga, endi buni azam qilib qo'yaman. Qizarlish yo'qoladi. Mana bu yerda bo'lsa, bundan oldin darsimizda aytib o'tdim. Bu yerda tablitsaga dizayn berishimiz mumkin albatta. Xohlagan ko'rinishda dizayn bersangiz bo'ladi yoki bo'lmasa aynan bitta tablitsa chekani o'ziga stil bersangiz bo'ladi. Misol uchun mana bu yer tanladimda, mana bu yerdan mana bunaqa ko'rinishda yoki mana bunaqa xohlagan ko'rinishingizda bitta o'zingizga stil qilib taxlashingiz mumkin albatta. Mana bunaqa yoki bunaqa o'zingizga yoqqan usulda taxlashingiz mumkin. Mana buni oldim. Bu ham bu faqat bitta tablitsa bilan ishlaydi. Endi do'stlar, endi keling filtrlashni boshlaymiz. Mana bu yerni qayerni filtrlamoqchi bo'lsangiz, eng birinchi ustunni belgilaysiz. Mana bunga bosasizda filtrni tanlaysiz. Okey. Demak, filtrlash boshlandi. Endi sortirovka qilish uchun bu darsimiz juda ham oson. Endi mana bu yerdagi bosasiz. Sortirovka от A до Ya. Ya'ni A dan boshlab Ya gacha sortirovka qildi. Yoki bo'lmasam teskarisi, Ya dan boshlab A gacha sortirovka qilishingiz mumkin. Endi bu esa raqamdan. Mana raqam bo'yicha sortirovka qilishingiz mumkin. Mana bu bo'yicha, misol uchun birinchi uchidan boshlab sortirovka qilishingiz mumkin. Har xil ko'rinishda, xohlagan ko'rinishingizda, misol uchun mana bu eng pasti qaysi bo'lsa, bu yerda ham sortirovka qilishingiz mumkin. Mana. Tushunaliga sortirovka qilish. Qiyin joyi yo'q. Shunchaki filtr sortirovka qilish xolos. Endi filtrlamoqchi bo'lsangiz nima qilasiz? Misol uchun menga Karimov Ozod, Komilov Umar, Qodirov Avaz bizga kerak emas desangiz, okeyni bosasiz, olib tashlaysiz. Chiqib ketib bu yerda. Bu filtrlash hisoblanadi. Joyiga qaytarib qo'yamiz. Yoki bo'lmasam menga 5 olganlar kerak emas desangiz, mana buni bosasiz. 5 olganlar sizda chiqmaydi. Maksimum. Yoki bo'lmasam sizda mana bu natija bo'lsa, natijada menga faqat o'tganlarni chiqarib ber desangiz, uchlarni olib tashlaysiz. Mana bu o'tganlar natijasi. Yoki bo'lmasam menga faqat o'tmaganlarni chiqarib ber desangiz, 4 olib tashlaysiz. 3 ni qo'yasiz. Okey. Mana bu o'tmaganlar ro'yxati. Xuddi shunaqa ko'rinishda sortirovka qilishingiz mumkin, filtrlashingiz mumkin. Bu darsimiz juda ham oson. Shunchaki eslab qolsangiz yetarli. Do'stlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat sog' bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha.